endi kamina g'irt beg'am inson. Endi millionim bor, millionerman desam bo'ladi. Qovurilgan baliq, jo'ja, hatto banan yesam bo'ladi. Qotgan nonga nuqta, qayr palmal sigaret. Biz ham chek ko'raylik endi parlament. Chilim sotib olaman, chekamiz qurillatib. Oshnalarim kelaveradi endi eshigimni jiringlatib. Oh, rahmat xotinjon, xotin pulni hididan biladi. Darrov bozorlik ro'yxat qiladi. Qo'limga beradi sarrazo. Bexosiyat tarakan. Ko'raylikchi nimalar bor ekan? 2 kilo go'sht, 1 kilo lahm 90 ming, xo'sh, 2 kilosi 180, 4 kilo kartoshka 5020. Voy o'g'lim, oshxonada yugurma. 3 kilo piyoz 6000 bo'ladi, ha, arzimagan pul. Xo'sh, yana ser bo'lagi? Mayli, yana 15 ming ketdi. Makaron, spagetti va yana 2 xilidan. 300 gram dumba, ozgina molni tilidan. Jami 72 ming. 15 ming bedana tuxumi, sabzi, qizil lavlagi. Bu nima? Tish kavlagich? Zubachistka deb yozadi. Sarimsoq piyog ukroplar, bollarga ertak kitoblar, kitob 40 ming, ko'kat 10, 3 ming so'mga bo'lgan non, tuxum 33 ming, bir fleyka, kalbasa va indeyka. Bo'ladi 2 kam 100 ming. Yo'q ham bor ekan. 5 litrlik? 1 litrlik ichib turaylik. Plus 21 litr yo'q, margarin drojava sal yo'q, 30, oppa. Yana 30 ming limpopo? Bu nima? Diski shampun. Men ham buna qimmat cho'milmayman-ku. Bollar iltimos kamroq cho'milinglar. Xo'sh, pechenye, vafli, shirinliklar. Rossiyasi konfet 40 mingga, har xildan bir shingel. Demak, 70 ming tanga. Atir sovun parashok, zugushoni malako, 30 mingga lalako, 30-30, 60 ming, tish pastasi 15 ming. Preparava muruchi, oshka lazer guruchi, mosh grechka bolgarski, bollarga tursignaski, rasmalbom raskraski, chotkasi ham bo'yog'i. 100 ming bo'ldi bu yog'i. To'rtta tovuq oyog'i, bir juft molni tuyog'i. Tuyog' nega? Pomidor bodring grediska, nonushtaga sosiska, manika shava keks. Bu yog'i 100 ming teks. 100 gram chaqchuq pista, idish yuvishga chistol, ikkov ham 10-10 dan 20 ketdi yondan. Lauravi list bargimush, tarakanga margimush, hamda borni kislota 8 mingga ikkitasi. 3 kilo 15 sort. O'g'lim, ukangdan qo'lingni tort. 1 kilo shakar novot, bu yog'i teks 50. Mana oxirga keldik. Cho'ntakda 30 qoldi. Gugurt ko'k choy tuz qoldi. 20 so'm ketarkan, 10 foydaga qolarkan. Sigaretta yetadi. Bitta palmal kelarkan. Pul bevafo yor ekan. Bexosiyat tarakan.